Nomi nima? Mana. Bayramlar muborak bo'lsin. Hadi. Qo'lingni och. Mana. Misha, Jo'ra, давай. Zokir. Tayyorlanib olay, gaz tutib qolsin. Nima deymiz, jo'ralar? Mana bugun hayit bayrami bilan hammalarni tabriklayman. Xonamizga tinchlik, totuvlik bo'lsin. Oilalaringga baxt bo'lsin. Shu jo'ralarimiz borligi ayrilmasin jo'ra. Shu kunlarni yetkazganiga shukr qilib, shunday kunlarga ko'proq o'tiraylik. Rahmat, 85 yoshlarga. Olla. 101, 101larga. Mana. Keyin. Sinfdoshlar uylarga bir-birimizga borib, ha qilib, o'ynab, erkin uyimizga kirib olib, Hassa bilan taq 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 qilishib. Ha. Nabira chiqib yo'q desa. Ana yirtiq ko'rpachasi ustida o'tirgan chiqarib topib. Hozir bittasini olib kelib, mana qozonga solamiz. Hozir atarda o'tiribmiz mana.